Allasiga alishmasman dunyoni, ming bitta duodan afzal har so'zi. Devona qilurman dardman daryoni, bir tomchi yosh ila damlansa ko'zi. Terib qo'ysang barcha shoir deganni, she'rlarini baland tog'ning toqiga, 10 000 ta majnun ham nima bo'libdi, arzimas sochining bitta oqiga. Shirk emas, kechirsin Xudoyim o'zi, men faqat onamni tavof qilaman. Boshidan o'girib ichgan suvimni 100 000 ta zamzamdan afzal bilaman. Bilsam o'zi tirik ma'budku onam, aslida mehridan bunyod bo'libman. Nurdayin pok, oppoq Ka'ba-ku onam, men esa oq Ka'ba izlab yuribman. Rosti gap, dunyoni o't olib ketar. Onamni sog'inib yig'lasam agar, mendayin shoirlar bir tiyinga qimmat, onasin duosin olmasa agar.